Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, dam bop ketyapmiz. Sanjar patiri endi shu har safar shu safarga chiqsak qaytishda tushamiz shu yerga. Ha, menga misol mana tandadan issiq yog'ib yopib olay turgan issig'ini olib ketamiz. Menga yog'siz ma'qul keladi har safar shunaqalarni olib ketamiz. Shularga nimasi yaxshi. Shu biz ham har safar u yoqdan bu yoqqa o'tsak, shu yerga tushamiz. Hamma narsa arzon, boshqa narsalar ham hamyonbop narxlarda. Patirlar issiq, turli tumanidan. Hammasi kelishini xohlaymiz. Sizlarga ham omad, sizlarga davomiy bo'lsin. Doimiy bo'lsin. Kaminterin Dehqonobodga, bu yerda tuman Kaminterin Dehqonobodga salom aytib qo'yadi. Hammasiga salom. Hop, hop bo'pti. Mana biz hozir mana buni o'zimizni Farg'ona vodiydan kelaverishda mana Sanjar patirda turibmiz. Haqiqatda patirlari zo'r ekan. Kelinglar. Mana biz Rossiyaga kelib olib ketyapmiz mana. Haqiqatda zo'r ekan, ishoninglar. Shirin, maza zo'r ekan. Hamma barcha musofirda yurgan nimalariga tavsiya etamiz. Mana shu ukamizni ham nimasi bundan ham chiroyli bo'lib подписчиклari ko'payib ketsin. Hamma layk bosinglar. Omadlaring bersin. Farg'ona viloyati. Hamma bitta joydan. Farg'ona viloyati Chimyon qishlog'idan. Hammaga salom. Ha, Omadlaring bersin. Tavsiya qilamiz. Mana bu yerda tandirda issiq issiq uzilyapti mana. Hech ham nima qilmaydi. Behijolat kelaverasizlar.